81 ginevista O'zbekiston chempioni. Bizdan javob bor. Bugun sana shunday O'zbekiston stand bayram ko'targan. Marhamat. Bir sarka 300 chiqadi. Chiqdi? Ha, bo'ldi. To'xtattiring, to'xtating. To'xtalar nima qilaylik? Bundaraq arqada. Abi qo'yman, palvon. Motor dvijina bo'lmasa palvon. Ash Qodir palvon bilan olasiz. O'zimizning mahalliy palvonimiz. Keling, keling. Sherbek palvonga. Uchinchi tarafga ikki sarka 220 ming so'm bergan. Qo'yib qo'ya.